Assalomu alaykum akalarim, opalarim. İş bor, bu iş skeletda. Guruch kerak, komplatovchi kerak. Yotoq joyi bor, bisplatni, lekin 1100 rubl bosib qoladi. Dokument bor yo'qligini farqi yo'q. Dokument farqi yo'q. Biz dokument ham bo'laveradi. Bu skeletda. Komplatovchiga 1900 rubldan kuniga i guruchga 1600 rubldan bu metro Salyarvada. Akal, opalar agar kimdan kim xohlasa mana yotoq joylari bor, yebishdi o'zlaringdan dokumenti bo'lsa ham, bo'lmasa ham farqi yo'q. Bo'lsa ham chekini to'la bermaydi. Telefon nomerim 8977 717 01 00. Telefon qilsalaring hammasini tushuntirib beraman. Akalar, opalar, bu Salyarva metroda, bu Moskvaga qaraydi. Bu shu metro Salyarvadan 15 minutlik piyoda yo'l. Agar kimdan kim xohlasa telefon qilsin. Profilim ko'rsalaring, Rossiyaning juda ko'p joylaridan ishlab chiqarib boryapman, ko'rib borasizlar. Har kuni chiqaraman. Mana shu yangi sklad Perekrostok. Bu yerda qizlarga ham ish bor. Priyomizdachi bo'lib ishlaydi mana shu yerda. Mana shu yerda agar dokumentlaring bo'lmasa, bu yerda o'zlari dokumenti ham qilib beradi. Yotoq joy bo'lmasa, yotoq joygacha topib beradi. Ishlamayotganlar diqqatiga. Bizga like pak, kommentariyaga yozsalang bo'ldi. Like pak kerak yo'q. Misol like uchun qilganimiz yo'q. Yotoq joy ishga borib olib keladigan mashina hammasi bepul. Borib kelasizlar. Ishlaganlaringizga pulini beradi. Mana shu katta sklad. Qizlar priyomazdachi bo'lib ishlaydi. Dokumenti bor yo'q, farqi yo'q. Mana shu sklad mana. Mana opalarim kelyapti, mana shu yerda ishlaydi shular ham. Ты поставил лайк? Нет? Ты поставил?